Xizmatga borganda ham ana shu o'qiganlarim shu yerda bekorchilikda anaqa daftarda jurnal beradi, комната deydi. O'sha darsda o'tirib ham bunday bir narsalar yozib, she'rlar yozib tashlayveribman. Bir kun bitta Andijonda Qudratilla degan nima, o'sha daftarlarni tarqatib, yana yig'ib olib, yangi berganimizga yangi borganda bekor o'tirib, 6 bet she'r yozib qo'ydim. Bosmasiga unaqa qilgan bosmasi. Bo'lgan men дежурный bo'lgandim. Vaqtim ketib qolib, chiqib ketdim. Keyin haligi bola oldimga yugurib ketdi. Kechirasiz, mumkin emas shu. Qarasam, yangi daftar olgansiz, fuqarolarni yozilgan yo'q dedi, qizig'i bor. Zo'r she'r yozib, yozib olsam maylimi dedi.